Assalomu alaykum, подписчик lar. Xudo xohlasa, mana Kobaltimiz kelib turibdi, egadan sotib ber deb. Ballonga kelsak, bolalar toza ballon qo'ydim deyapti. Hozirroq yurdi deyapti. Шумка bor ekan, do'stlar. Mashinada. Шумка etib qo'yibdi. Evakor полик lari bor. Чехол lar qo'ygan ekan, чёткий чехол, mana qimmat чехол dan qo'ygan. Avtomat коробка, 2021 ishlab chiqargan, do'stlar. Mashinamizda расход yo'q. Olasizlar, haydaysiz, ketaverasizlar. Barter, avtokredit, ozroq yedarimizdan qarashib ham turaman deyapti. Naq bo'lsin, kredit bo'lsin deyapti egasi. Egasidan pul kerak ekan. Orqadan ko'rsatib beramiz hozir. Mana orqalari, metallari, запаска joylarini ko'ramiz mana. Запаска yerga tushmagan deyapti, mana ko'rinishlari. Kimga shunday tayin mashin kerak, чика свет, rangli desa, mana tayin mashin do'stlar. Pulni 140 million aytib turibdi. 140 dan kelishib aytib beraman deyapti, do'stlar. 104 ming 134 kilometr yurib turibdi. Avtomat коробка, konditsioner bari ishlab turibdi, rullar ko'tarilib tushiriladi. Чёткий. Антирадар qalat deyapti, do'stlar. Mol кожаный lar qo'yilgan, чёткий deb. Evakor полик lar, Everstein. Motor tarafini ko'rsataman hozir. ABS sistemalari bor, akkumulyator, toza metan gazlari bor. Motorlar ochilmagan deyapti. Абсолютно родной. Xudo xohlasa, ustangiz kelib tekshirtirib olaversa. Barter, avtokredit bor, do'stlar. Barterga kelsak, o'zimiz hisoblab olaveramiz. Egasidan naqd pul beramiz. Xohlasa kredit bo'lsa kredit, farqi yo'q, do'stlar. 30 millionlar bilan avtokreditga chiqadi. 30 ming, kimda 30 million so'm pul bo'lsa, avtokreditga chiqarib beraman deyapti. Bari o'zimiz ishlab beramiz dokumentlarni bemalol. Mashina shu Avtocityda turadi, do'stlar. Avtocityga kelaverasizlar, undan boshqa mashinamiz ham bor. Telefonlar 97 97 358 358 20 90. 20 90 raqamga telefon etsa qiziqqanlar. Bemalol kelishib olaverasizlar, xudo xohlasa. Dokument yog'ida muammo yo'q, otimda turibdi. O'zi salondan olib yozilib olgan mashina ekan. Generaldan beramiz. Ishonchli odam bo'lsa, Hadima men, Diton bo'lsa, generaldan beriladi. Hech qanday muammo yo'q. Bemalol aloqa chiqarsa. Qolgan ma'lumot telefon orqali olsa. Kim kanalda yangi bo'lsa, obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar, do'stlar. Mana ko'r, Jika svet, bir tomchi краска yo'q, tekshirtirib olaverasiz.